Aynı kunlarda Farg'ona viloyatimizning barcha shahar va tumanlarda onalarga ehtirom nomli festival o'tkazilib kelinmoqda. Uning doirasidagi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, ko'rik tanlovlarining quyi bosqichlari ko'tarinkilik bilan tashkil etilmoqda. Xususan Buvayda tumanidagi 2-sonli kasb-hunar maktabida ham ushbu festival juda ham o'zgacha ruhda bo'lib o'tdi. Festivalni dastlab kasb-hunar maktabi direktor o'rinbosari Nazar Begzodjon ochib berdi. Assalomu alaykum jamoat, keyin aziz otxonalar. Sizlarni bog'laringa shukr, sizlar borki biz shu yerda sizlarga yig'ilgan hamma onalar kallajimizda eng aqlli, eng fidoyi, eng yaxshi insonlar o'qishlar otxonalar. Shu anchi mana o'zlarining shu kelishlari katta baxt. Tanlab yurib, guruh rahbarlaridan kelishdi. Rahbarlar biz eng yaxshi otxonalar deb keldik. Sizlar bo'lgan biz doim sizlarga xizmat qilamiz. Kelganlarga rahmat. Bundan keyin nima bo'lmasin, nima tadbir bo'lsa, nima shunday yig'ilish bo'lsa, Xudo xohlasa shular ko'rish nasib qilsin. Oldin yozgi kamtar nasihat sizlar uchun o'yin kuni bo'ladi. Mana shu farzandlaringiz javob o'zlari qilmadaringda. Hammadan kelganlarga rahmat. Tadbirimiz ochiq bo'lsin. Maktab o'quvchilari tomonidan onalarni e'zozlash, ularga ehtirom ko'rsatish va ularni madh etish maqsadida bir-biridan ajoyib chiqishlar, kuy-qo'shiqlar va raqslar namoyish etildi. Onajonlarimizning yuz ko'zlaridan taralayotgan samimiy tabassum festivalning haqiqiy ko'tarinki kayfiyati o'tishiga sabab bo'ldi desak hech adashmaymiz. O'quv yili davomida faol ishtiroki va tengdoshlari o'rtasida odobi, namunali xulqi bilan hurmat qozongan o'quvchilarning onalariga kasb-hunar maktabi direktori Muxtorjon Qoraboy tomonidan tashakkurnoma va sovg'alar topshirildi. Onalari e'zozda bo'lgan, yurtta tinchligidan ko'ngli to'lgan, farzandlari kamolini ko'rib, osoyishta yashayotgan baxtli onalardan biriman desam hech mubolag'a bo'lmaydi. Bugungi ko'rsatilgan ehtiromdan boshimiz osmon qadar yuksaldi, ko'ngillarimiz tog'dek ko'tarildi. Festival tashkilotchilariga o'z minnatdorchiligini bildirib o'tdi. So'zga chiqqan faxriy onaxonlar. Viloyatimizda keng quloch yozayotgan onalarga ehtirom festivali doirasida e'zoz va ehtirom ramzi bo'lgan bunday o'ziga xos ezgu ishlar shahar tumanlarda davom etmoqda.